Rizqim uzilganga o'xshaydi chog'i. Izlama hech qanday tashxisu malham, tobora ajlanar dardning o'chog'i, yetalmasam kerak Toshkentgacha ham. Tek qo'y, qo'zg'atmagin, vujudim og'rir, 50 qala degan yurtda ne gunoh, vatanning sharqida tug'ilib oxir g'arbida o'lmoqni bitibdi Alloh. Ig'vo tarqatmanglar maza bemaza, mabodo yuz bersa biror bir korxol, Toshkentda ochmasin hech qanday aza, sim qoqing Abdulla Orifga darhol. To'xta, aytib qolay, jon pishmasidan hammasi joyida, sef, stol, palos, faqat yozuvchilar uyushmasidan bir varaq ariza qarzim bor xolos. Aytgancha stolim chap tortmasida bir shoir yigitning qo'l yozmasi bor. Adashmasam edi yurtga qasida, shuni nashriyotga taqrizga yubor. Og'zim quriyapti. Suv ber bir qultum. Ruh uzun ulfati jondan toymoqda. Oh, ota bo'lib men nima ham ko'rdim. Yuragim kuymoqda, ichim kuymoqda. 4 bolamdan birini menda ko'ngli yo'q. Nima qilay axir Xudoyim aytsin, Nazira o'gay emas, uning o'g'li yo'q. Boburga aytinglar, Darxonga qaytsin.